Yana hayotda ko'p ko'ryapmiz, aka uka teskari. Aka uka bir-biriga mehri yo'q. Bittasi qiynalsa, bittasi yordam bermayapti. Sabab nima? Sabab o'rtada xotinlar. Siz ham uylaning-da. Yoningizda anu xotin paydo bo'lib qolgandan keyin ukam jinday qiynalib qolibdi, shunga shu 1-2 so'm pul so'rayapti, shunga berib qo'yay, mana shu oyligim chiqsa 5 million oylik 2 million shu ukamga beraman dengda xotinni oldida. Agar soliha xotin bo'lsa, Xudodan qo'rqqan xotin bo'lsa aytadi, dadasi to'g'ri o'ylayapsiz deydi. Bering, qiynalyapti ukangiz hozir deydi. Yo akangiz deydi, farqi yo'q endi. Agar lekin fosiqa ayol bo'lsa, Xudodan qo'rqmaydigan, Qur'ondan, oxiratdan bexabar bo'lsa, va aksar ayollarimiz shunaqa bo'lib qolyapti. Aka ukani teskari qilib qo'yayotgan xotinlar bo'lyapti-da. Shu 5 million oyligim chiqadi, shu 2 millionni ukam so'rayapti, qiynalib qolibdi, kantiraga to'layotgan yo'l kirasi va hokazo o'qiyapti desa, er xotinlar nima deydi? Dadasi o'zingiz bolangiz ham bor deydi.